İçki İşler Vazirliği huzuridagi Tergov departamenti tomonidan Mega Auto Leasing hamkor mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari A. Mamadaliyev va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qism A bandi bilan, ya'ni o'zganing juda ko'p miqdordagi pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritish holati bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Aniqlanishicha, A. Mamadaliyev bir guruh shaxslar bilan oldindan til biriktirgan holda Toshkent shahrida Mega Auto Leasing, Ishonch Auto Leasing, Asr Auto Leasing, Remax Auto Leasing, Samo Remax Auto, Remax Auto Plus Leasing, Mega Car Leasing, Baraka Auto Business va Baraka Auto Community mas'uliyat cheklangan jamiyatlarni tashkil qilishib, fuqarolarimizga avtotransport vositalarini xarid qilish uchun boshlang'ich 30% to'lovni amalga oshirgandan so'ng qolgan summani jamiyat tomonidan 3 yilgacha bo'lgan muddatga to'lab berish sharti bilan to'lovni amalga oshirishini aytgan holda ishontirib, ushbu muddatga har yili uchun 8%dan 15%gacha imtiyozli kreditlar ajratib berishni va'da qilgan holda juda ko'p miqdordagi pul mablag'larini qo'lga kiritishga erishganlar. Tergov davomida jamiyat rahbari A. Mamadaliyev va uning jinoiy sheriklariga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi va 243-moddasi bilan ayb e'lon qilinib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jabrlanuvchilarimizga yetkazilgan moddiy zararni qoplab berilishini ta'minlash maqsadida tergov organi tomonidan jamiyatning hisob raqamida bo'lgan 5.7 milliard so'mga yaqin pul mablag'lari, bundan tashqari qiymati 520 million so'mlik 5 ta avtotransport vositalari hamda 250 million so'mlik inventar jihozlari xatlanishi ta'minlangan. Shuningdek, jamiyat tomonidan mijozlarga olib berilgan 140 ta avtotransport vositalari uchun to'lov qilingan 9.8 milliard so'mlik pul mablag'larini qaytarish maqsadida avtotransport vositalariga taqiqlar qo'yilgan. Ushbu jamiyatlarning noqonuniy faoliyatdan jabr ko'rgan shaxslarning doirasini aniqlash maqsadida bir qator tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Hozirda jamiyatdan jabr ko'rgan fuqarolarimiz respublikamiz barcha viloyatlarda yashab kelayotganligini inobatga olib, ularni tergov organiga kelishini ta'minlash maqsadida hamda ovoragarchilik va sarsongarchilikni oldini olish maqsadida tergov departamenti rahbariyatining ko'rsatmasiga ko'ra respublikaning barcha shahar, tuman ichki ishlar bo'limlarining tergov bo'limlariga borishlarini so'rab qolamiz.